Salom dostlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, juda ko'plab Telegram ijtimoiy tarmoqlarida ko'rgansizlar, suratlar ustiga xuddi mana shunaqa xo'sh yozuvlar yozilgan suratlarni siz ham buni qilishingiz mumkin, juda ham oson. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana bu yerda turli xil suratlar bor, ya'niki bularga yozilgan siz qilishingiz kerak bo'ladigan vazifa mana tepadagi qalamchani ustiga bir marta bosamiz va bu yerdan o'zimizga kerakli bo'lgan fonni tanlaymiz. Masalan, birorta bir fonni tanlaymiz. Va mana yozuv ustiga bosish orqali, kimata bosish orqali birorta bir narsani yozamiz. Yozganimizdan so'ng tasdiqlash tugmasini bosamiz. Azizlar, yozuvni xohlagan joyimizga qo'yishimiz mumkin va bu yozuvni katta kichikroq qilishimiz ham mumkin. Va bundan tashqari mana stilga kirib, yozuvlarimizni fonini, ko'rinishini har xil qilib o'zgartirishimiz mumkin. Xo'sh, bundan tashqari ranglar berishimiz mumkin. Tin berishimiz mumkin, ya'niki yozuvga soya berishimiz mumkin. Har xil ranglarda soya berishimiz ham mumkin. Xo'sh, suratni tahlil bo'lganimizdan so'ng tepadagi zagruzka knopkasi orqali biz telefonimizga saqlanib qilib olishimiz mumkin. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana SketchUp programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani SketchUp qilib olishimiz mumkin. Google Chrome'ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.